Bugun O'zbekiston Portugaliyani qo'yyag'isini chiqaradi. Komil! Kechir meni, hayotning nodon bolasi. Qadringni bilmadim, ey birinchi yor. E, sotak, yurmayotgan futbol ko'ramiz. Xotin, endi uzr, O'zbekiston o'ynaydi-da. Erta kelib qo'y deymi deymanda, omma monitorni zo'rini o'rnatibdi. Bugun futbolni qichig'i bo'ladi. Va rais bor ekan, men ham futbolni чётко o'ynayman, bitta ko'ring. Скорый chaqiringlar, kim ichirdi bunga? Futbolchi degan manaqa bo'ladi. Men mahallani komandasiga legioner olib keldim. Katta transfer qildim, qarab turish. Mana bu bolani qo'shni mahalladan 2400 so'mga sotib oldik. Hozir driblingini ko'rib chiqamiz. Pulga kuydik. Yuring, yuring, yuring sekin, ha. Ye, nima bo'ldi bunga? Ha, rais bor, bu Ronaldo muxlisi. Kecha Messi ikkita o'yinda 5 ta gol urgan ekan, mazasi qochib qoldi. E, bugun o'zbeklar Ronaldoni qamanda o'qiladi, komaga tushirib qo'yadi. E, rais bor, yoshingizcha 69 da bo'lsa ham, chosharingiz qop-qora, чётко turadi, buni siri nimada? Ha, hayvon, 8000 galik 2 litrli shampunlardan ishlatmasdan, manaqa Heserve degan original shampunlardan ishlat, soch tanlamaydi. Sochni ildizini mustahkam qiladi, yallig'lantirmaydi. E, hidi ham qichiq, uzoq turadi. Nomi esingdan chiqmasin, magazinga borganda makillamagin. Heserve. Heserve. Ha. E, futbol vaqti ham bo'lib qoldi. Assalomu alaykum. Bugun 2026-yil 23-iyun, seshanba. Bugun O'zbekiston bilan Portugaliya o'ynaydi, Ronaldo. Ha, tufligim ko'rindimi? Ko'z tegmasin, mahallamizni blogeri zo'r ijod qilyapti. Подписка tashlab qo'yish. E, rais bor, boshlandi. Ye, ye, Ronaldo qoch, husanib kelyapti. Bo'pti. Jicha, kech olib ketdikmi deyman-da. Mana sunnaying qulog'imga tegyapti. Yana keldik. Keldik, tush. To'y boshiga qarab chalamiz. E, menga qarang, karnesimi keldimi? Ha, mana kelishdi mana. Onangning kech qolib ketdik-da. Tez tez tiq, ketdik. Kirvokanda baqir-chaqir qilaman. Qizdirib berlar, ey, kelinglar, kelinglar. Akalar, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'shnikida patahalik bo'lib qoluvdi. O'shanga kelinni karnisonni olib chiqib keta olasizlar. Bo'l, bo'l, bo'l. Baxtli bo'linglar. Aka, sog' bo'ling. Kerak emas, kerak emas, karnesini kerak emas. Ya, X chaldi ham, X. Chalma, nima? Endi nima deyapti? A, yakka qilib chol deyapti. Ye, jicha noto'g'ri tushundik shekilli. Big'illatgani kelyapti. Urgani kelyapti, qochdik. Qoch. Mahallamiz o'ta go'zal, a, Lutf. Judayam, judayam. Ye, onangni emgir. Uni bizni urgan kuyov bolami? Ye, biz uramiz. Qo'yag'isini chiqaradi. Big'illatamiz, yurchi. Sen bizni urvordingmi o'rtoqlaring bilan? Bizni mahallada nima qilyapsan? Kimsizlar o'zi? E, o'zim. Men tanimayapsan. Men mahallani bratan lo'g'asi bo'lim. Opa! Lo'g'a, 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 делает неплохо. O, mana shu. Oshnamni taniyapsanmi? Varata mo'ylov. Bir uraman. U onangni emgir. Voy dod. Mo'yloving teskari qilib qo'yaman. Ye, unga shabada deyapti. Ye, ye, ye. Lutfullo sen gaplashadigan ekanda. Assalomu alaykum, jigarlar. Ulug' ayyom kunida nima qilamiz? Urushib, e? Mana ko'rib turibman, mashinada yurarkansizlar, baloni nis ekan. Sizlarga 4 dona barsh shinalarni olib kelganman. Buni taqasizlar, kemada ketganda yumshoq ketasizlar. Jahon standartlariga bemalol big'illatib javob beraveradi. Mana, olinglar. Yo'q, yo'qlar qara. Ye, sizlarni ko'rib balonlar ham yurib ketvordi, e, mehmonlar. Biz bir kam 70-yillar dachaga yo'lga chiqdik. 69-yilmiz-u. Bir kam 70 yo'g'ir ketdik. Otaxonlar, mana dacha. Faqat qiz piz olib kelmaysizlar. Ye, nimamizga qiz olib kelamiz? Nimamizga qiz olib kelamiz? Qudandali odam bo'lsak. Nimadir deng, quda? Indamay xo'p deb qo'yavering, quda. Onangni emgir go'ma issiq ekan, ey. Ha, o'zi savri issiq bo'ladi-da. Indirchi, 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 indir. Indir. Suv. Mazza-yu. To'g'risini ayt, qaysi birini chiqardi? Emas. Hey, bunaqa ob-havo qishloqda ham bor-u. Massaj-passaj chaqiring dachaga. Kakras qo'yi ag'la surtib, relaks. Allo, massajmi? Hozir massaj chiqisi keladi, atir-patir sepib olish kerak. Adikolon zo'rini sepganmiz. Sizlarmi massaj chaqirgan? Jicha g'alati emasmi? Otaxon, birinchi sizdan boshlaymiz. Otaxon, men tuxum bilan massaj qilaman. Tuxum deydimi? Aniq massaj chaqirdikmi? Otaxon, tayyor bo'lsangiz boshladik a. Yakshanba kuni damalay deganingda mana u ko'zingga o'laymi o'lgur uyni yig'ishtirish kerak-da. Aya, oyog'im to'lib ketdi. Jitta jippa jip qilib turgan. Aya, narigi chiqib tursak bo'lmaydimi? Narigi uyi polinar ekanman, qurisin keyin kirasanlar. Hatyab yakshanba kuni damalaylik. Voy, jichcha dam olib olay, ertadan sug'ur kuni boshlanadi. Temi adam telefoniga hozir nimadir topasizda, keyin ajrashaman deysiz. Maqsad ajrashishmi? Dadasi turing, bozorda qilib kelamiz. Ha, ming'illamay o'layasiga o'xshab jag'i tinmaydi buni. Nima dedingiz? Yo, madam Fufu, siz nima desangiz shu. Yakshanbada ham dam olami odam? Ey, Aka, quyog'idan oling, quyog'idan. O'z qo'yag'im chiqib turibdi. Tezroq yuring, dadasi. Aka, sizlarga жалоба tushibdimi? Qanaqa жалоба? Ha, xotiningiz har 2 soatda пылесос qilar ekan, ovozga chidolmay qo'shnilar жалоба qilibdi-yu. Yo, жалоба tushgan yo'q. Жалоба qilgan? Жалоба yo'q. Жалоба qilgan. Va жалоба yo'q. Yo'q жалоба, жалоба tushmagan. Xonsaroyda uy olib chiqib ketamanmi deymanda, shu ovozi ham eshitilmaydi. O'ta mustahkam. Nima, tozalikka qarash yomonmi, dadasi? Apchi! Odamni sharmanda qilding. Ming marta aytganman ko'p bo'yanma deb. Ha, dadasi, shunchaki aktirdim xolos. Ali tabibinskiy ishga tushdi. Bemorlar kelinaveradi. Kimni navbati? Sizda nima kasallik? Yo, menda kasallik emas, mani bolam kvadrober bo'lib qoldi. Bobik, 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 olib. Брат, unaqa ishlarga meni aralashtirmang. Keyingisi. Sizda nima kasallik? Tabib, bir oydan beri uxlolmayman. Uyqusizlik kasaliga uchraganman. Ya men sizni bittada uxlatib qo'yaman, ishoning. Ustiga adyol tashlab qo'yinglar, maza qilib uxlasin. Keyingisi. Sen qo'yog'i bilan o'tgan safar ichishga qarshi лечение qiluvding, to'g'rimi? Bitta ichadigan bo'lsang, bitta barmog'ingni uydagilarni kesib yuboradigan edi. Nima bo'ldi? Vo, onasini ham sen qo'yog'ida barmoq qolmabdi-yu. Oyog'imdagi barmog'im ham qolmadi. Lekin maza qilib ichkim kelyapti-da, tabib tog'a, nima tavsiya berasiz? Hozir bitta barmog'ingni kesib yuboraman, ichish tugul hayotga ham qiziqishing qolmaydi. Yo'qol hayvon ko'zingga o'laymi o'ligi. Endi jicha kutib turasizlarda bemorlar, bizda обед. Ya sizlar ham mana raya suvlardan ichinglar, o'zimiz Anjanda ishlab chiqariladi. Tabiiy Zamzam suvlari qo'shilgan. Oyog'im qiziyaptimi? Tur yo'qol itga o'xshagan hayvon, hayvon, oling mana kvadroberizni. Yashamaylik ekanda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Vau, qanaqa atir sepasiz? Rosa shirin ekan. E, qanaqa atir? Shunaqa tellayman. Kattalar yoshlar ko'rishsin, bir-birini bilishsin deyishuvdi. Shunga dadam ham keluvdilar ko'rishgani. Yaxshimisiz? E, oshnalarimiz bilan kelmas, narda o'ynab o'tirardik. Nimani hidi kelyapti? Qo'lingizni ko'taringchi. Qo'ltiq ham qo'ltiq sho'ri bo'lib qolibdi-yu, kolonka bas beryapti. A, u bu narsa sepib chiqadi uchrashuvga. Yuringlar endi, kelishga kelibsizlar. Sal bezbedroq ekan qizim. Shunga dadam ham biz bilan uchrashuvga chiquvdilar. Xijolat bo'lmayapsizmi? Ketdik, unda aylanamiz. Jichi uyalchak ekan a dada. Jichcha emas, ancha. Shu dadam bekor chiqdimmi deyman-da. Tayyormisiz, qaynota? Namgarchilik bo'lmadimi, dada? Senlar pastda bo'lib ketdi. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Va bo'ldi, bo'ldi. Nimjon ekansizda o'zi ham. Bo'lmasa детский ga chiqdik. Hozir qo'limni tiqaman. Ha, yesanglarchi, endi anqayib turavermasdan. Sizni bir restoran restoranga olib kirasiz deb o'ylovdik-da. Qanaqa restoran? Qizingiz bilan uchrashuvga o'zingiz moshinalar chiqib oldingiz. Bo'pti, menga qarang, mashina poshinangiz bormi o'zi? Mono bor, mono. Bu quyoshdan saqlaydigan bor. Ha, olaman mashina. Nima mashinam bo'lsa nima bo'pti? Siz shopringiz bo'lamanmi? Siz olib yuramanmi? Baxtimizga nima aloqasi bor mashinani? Bezbetli ham evi bilan-da. Bo'ldi. Senga beradigan qizim yo'q. Tur ketdik. Uf, mashinani ham dami qo'yib yuboribdi qizim. Endi nima qilamiz, dada? Ey, barshinalardan o'rnating. O'zimizniki bo'lsa ham jahon standartlariga javob bera oladi. Yamalarni ko'rmagandek o'tib ketadi. Sizni mashinangizni dami chiqdimi? Menga qizingizni bermasangiz, hayotingizni ham dami chiqib ketadi. Ashnaqa de, ashnaqa. Завтрак ga bo'ldimi deyman, chiqmayapti-yu. Guli olib keldim. Olib keldingizmi? Sho'rva? Bir qo'limda onama, bir qo'limda ayolim. O'rtada dadang ham bor, olib kel, zaksiga qilaman. Chakras mana chisnoylari bor ekan. Dada, meni xotinim ham homilador, bechora issiqda qiynalib ishlayapti. Bu nima qilganinglar? Ha, ishlaydi-da, My5 oling, taqdirlar bo'lyapti kampir. Dada, baribir gazak semishka zo'rda. Ta'mi ham zo'r, ey. Ichidan 5 dollardan pul ham chiqyapti ekan. Uf, jonimga tegib ketdi. Biz homiladormiz. Ozgina yordam beringlar. Omborxonada tug'ib qo'ymanglar yana. Endi chumchuq bo'lib bering. Dada, keliningiz g'alati toksikoz bo'pti. O'zing ayt. Dada, sizni umuman ko'rgim kelmayapti. Bosh ko'zimga ko'rinmang. A turya qol bo'lmasa ikkalingni. Hayvon, yana tishingni yuvmasang mana shunaqa oqartirib qo'yaman yana. Bundaqchi? He, ana krasavchik bo'lding. A keyin qaytadan aytib yuribdi. Haydarlarga beraman-da. Sarrabdan ketasan-da. Ey, kamina g'alaba qozonadi. Tomosha qil derazadan. Quyosh qilar jiz jiz. Dadang keldi, qiz qiz. Ha, o'g'ilton yarim kechasi qo'y yog'iga yeb yuribsizmi? Ey, otaxon tushunmaydigan narsangizga aralashmang. Bu yerda rep battle bo'lyapti. Repmi? Qahmandon qilaman, qarab tur. Rep aytaman, eshit hayotni dog'i, eshitganlarni gullaydi bog'i. Sen yurgan yoshlik chog'i, Eminemni men ko'targanman qo'y yog'i. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin o'zimga. Round hida. Yomon qildi otaxon. Papa to'yordingiz lekin sizni bu yo'q kelajak kutyapti. Uyga borgin, seni katta narsa kutyapti hayvon, Maykey Plus. Cherryni mashinalari zo'rda o'g'lim, yig'ib qo'ygan pulim bor. Bitta mashina olib chiqay, sen mana shu yerda o'tirib tur. Davay pa. Mashinani qara, asalligini. Assalomu alaykum, nima xizmat? Qizimchicha yig'ib qo'ygan pulim bor, bitta shunga mashinani moshinalardan ko'rsatib yuboring. Xo'p, bo'ladi. Bu avtomobilimiz Tiggo 2 Pro avtomobili. Chiq ekan, singlim. Vo, bu Cherryni qanaqa modeli? Bunisi Tiggo 7 Pro. Hozirgi ko'rgan ikkala avtomobilingizni ham boshlang'ich 25% dan to'lab, qolganini 5 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lasangiz ham bo'ladi. Rostdan boshlang'ich 25% dan to'lasam bo'ldimi? Yuring olaman, singlim. Ya qizim, vodiyda filialinglar borligini umuman bilmagan ekanman. Albatta, Andijonda ham, Farg'onada ham, Namanganda ham Cherry'ning filiallari bor. Ha, vodiyliklarga maza bo'pti-da. Bo'ldi, rasmiylashtiramizmi unda? Bo'ldi qizim, mana yig'ib qo'ygan pullarim bor. Cherry, Cherry lady. Dada mashinangizni pulini prodyuserimga tikib yubordim, uzr. Qizim, ambulatoriyaga admin bo'ladigan odam bor ekanda, ertaga kelin mana. Olmab, mashina olaman o'ylang, qanaqa mashina olding? Gibrid, gibrid. Gaz bersang ham yuraveradi, ovqat bersang ham yuraveradi. Stressga chiqma, stressga chiqma. Gay, gay, sekin chetga ol, chetga ol. Mashina olib minib yuraman degandim ha. Pap, yangi stilimga nima deysiz? Ilayni hammasi deyman, ko'tar ishtonni, hayvon. Aka, toza tabiiy asal olasizmi? Yo'q, kerak emas. Aka, ariyani to'zitib o'zim olib kelyapman. Qarang, chaqib tashladi. Yo'q, kerak emas. Ona arisi ham bor ichida. Voy, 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 ona arini qidirib kelishibdi. Voy, voy. Iya, yangilikni qara. Xonsaroyning muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 15% to'lab, uy xarid qilishingiz mumkin ekan. Zo'r ekan u. Bolangizga hunar ham o'rgatay demaysiz. Хотя бы sportga boring. Dada, Ana, daydingiz keldi. Dada, daftarim tugagan ekan, mashinangizda dars qildim. Dada, mana kapoti bilan mana u taraflarda matematikadan dars qildim. Mana bu tarafida odam va uning salomatligidan dars qildim. Ertaga mashinangizni berib tursangiz, ustozimga uy vazifani ko'rsatardim. Qo'yag'i, signal berma. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik. Sen odam bo'lmaysan. Joningga tegdi. Nima qilding mashinani? Yur oldinga tush. Sportga beraman seni. Bolangiz hozir oyog'ini sindirib qo'yadi. Dada, raqib tayog'ini болевой tortib sindirdim, lekin nimagadir meni oyog'im og'riyapti.